Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalimizda mehmon bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Meniki narsalar tanlab olib qaragan. Asarligini qaranglar. Orqada krasavitsa yulduz turibdilar. Xullas hamma chiroyli qiz. Da. O'rtolar. Qaraylar qizlar, sizlarligini men mana hozir stadiyaga olmoqchiman. Buni Xadichaga. Mana duochkan ko'rsatay oldini. Vashcha asal duochka ekan. Qaray. Narsalar bolajonlarga ham bor ekan. Bemalol kelsanglar bo'ladi. Milanichka. Hamma mana qarab turibdi Milanani. Hamma kuzatyapti. Erishganini qaray Nargizga. Hey, assalom mana o'ynayaptilar. Ana. Ha, nima ekan u? Nima bo'yasiga? Nima qilib qo'yamiz? Nima ekan u? Gulchalarni tomosha qildilar, ana. Lolapam, yurimiz ham. Jetkadiyoga keldik, mashtga olib keldik zani. Mimichka. Milanichka, salom. Yoqdimi shu? Yoqdimi? Yoqdimi? Bu nima bob? Mashinami? Ha, mana.